Assalomu alaykum, Apparat Forum Sardorbek kanali obunachilari. Inshaalloh do'konimizga yana tovarlarni turli tumandan olib kelishga harakat qilyapmiz. Siz aziz obunachilarimiz uchun kanallarni turli tumandan, palichkalardan va ustitrlarni ko'tiga qizil qorasini qotirib o'tirmaydi, suqib qo'yadigan nimalardan, denikodlarimizga ko'p kerak bo'ladigan ekvalayzer quloqchinlaridan, korzinkalarimizni quloqchinlaridan, espekonlarimizni ham turli tumanidan va военный sidan ham kelgan, отмотка larimiz, tuxum shalkalarimiz uchun, drayverlarimiz uchun lakilinkalar, burchaklar va cholg'uvchilarimiz uchun dovul va baraban palkalari hamda pardalardan olib kelganmiz. Filtrlarimizdan turli tuman va dinamiklarimizga shaybalar, pultlarimiz uchun korzinkalar. Xudo xohlasa, qo'ldan kelganicha qog'oz gofralarigacha olib kelganmiz. Inshaalloh, kelaverasizlar. Va kontrollarimizdan ham PA 2 va 260 modellari, mikrofonni chiylatmaydigan apparatlarimizni ham ikkitalik, to'rttalik, oltitalik variantlaridan kelgan. Xudo xohlasa, qo'ldan kelganicha tovarlarimizni siz aziz obunachilarimiz uchun qidirgan, so'ragan narsalaringlarni imkoniyat darajasida chaqtirishga harakat qilyapmiz. Kimga qanaqangi tovarlardan kerak bo'lsa, inshaalloh bemalol aloqa chiqishinglar mumkin. Xudo xohlasa, narx navosini chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.